Video go'muz g'ijduvon kanalga obuna bo'ling, videolarimiz yoqsa like bosing. Biz boshladik. Assalomu alaykum do'stlar. Video go'muz g'ijduvon kanalining ashaddiy muxlislari va obunachilari. Bugungi video roligimiz Zuhriddin akamiz bizaga chuvalchan ketirib bergan vaqtlari video rolik qilib tayyorlab ketyotdilar. Shuni YouTube kanallariga joylagan edilar. Hozir o'sha videoni sizlarga qo'yib beraman. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsalar, obuna bo'linglar. Mana tayyor bo'lsalaringiz, biz boshladik. Qani ketdik. Buni yaptimi? Optoda yaxshi ko'rinmay turgan bo'lishi ham mumkin. Cho'lchilar. Bilvoqchalinglar ejam. Ha, 70% shunaqa bilvoq, mana tuxumlari mana. Ya, xohlagan tarafingizni ko'ringmi, chuvalchilar biz yo. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Men hozir Buxoro viloyati G'ijduvon tumaniga yetib keldik. Men akamiz shunaqa joy qilishgan ekan, Shokat aka akam. Ya'ni ikki xato qilib, shunaqa bo'ldan qilib. Xullas, chuvalchilar qo'yib berdik. Men hozir chuvalchilar ko'rsatamiz sizlarga. Mana yaqinroq keling. Mana chuvalchilar holati. Yaqinroq keling. Ko'rinyaptimi? Optoda yaxshi ko'rinmay turgan bo'lishi ham mumkin. Chuvalchilar. Zichligi. Bilmayaptimi aka? Mana zichlik holati. Chuvalchilar aktiv holatda ishlab turibdi. Mana hozir bu holatni mana ikkala yonini yopib turib, hisob beramiz. Mana kengashlik. Bismillah. Mana chuvalchilar. Shokat aka keling. Tushuntiray sizga. Mana chuvalchilar. Hammasi mana ishchi holatda. Deyarli bu yerda 70% balog'i yetgan chuvalchilar. Mana bag'rini ham ko'ring. Acha aytdingiz-ku, matchini olib keldingiz-ku, mana chuvalchilar. Mana qaynayapti. Bilvoqchalinglar ejam. Ha, 70% shunaqa bilvoq, mana tuxumlari mana. Mana xohlagan tarafingizni ko'ringmi, chuvalchilar biz yo. 20 gram keladimi bittasi ertacha? Yo'q, 1 gram kelmaydi. 20 gram. Mana buni holatda mana shu ikkala yonini yopib turib, bekitib olaman. Ketmani olib keling, bekitib. Ketmani. Ha, keyin yaxshilagan ko'rish kerakmi? Hamma yaxshi, deyarli bir xil. Shokat aka, yaxshimi, yoqdimi chuvalchilar? Yo'q, ma'qul. Etkinizga qop keldim-da. Etkinizga qop keldim-da mana. Zero besin dedim-ku. Sirasimga olib qo'yingchi. Pastat tislatgan yaxir bizga yaxshi kelsin dedim. Xursandman. Rahmat. O'zimda qo'limdan solingan chuvalchilar. Endi tamom. Siz birga kelganingizga hurmat taolo. Aka og'iz gapirib bering. Ko'rdingiz, YouTube'dan ko'rdik. Aha. Niyat qilmagan Zuhriddin akamiz to'pdek telefonlashdik. Uch kun kutdim, toqqa chiqib ketgan ekanlar. Mani klientlarimni ham ko'rmadik. Yo'q, xudoga shukr, mana olib keldilar. Endi bir yil deb berganimiz nasib bo'lsa, joylarini aytganlarida taxladi, bu yog'ini yana taxlaymiz. Nasib bo'lsa birga hamkorlik qilamiz degan niyatimiz bor. Xudo xolos. Rahmat, hurmat qilib shuncha joydan issiq demay keldilar. Nevarga taplayiz, qo'llarimdan ko'rsatib beryaptilar. Uchimizga minnatdormiz. Allohning bergan barakasi yotlar, xudo xolosa bizga mana shu ishga kirishsak. Ko'larimizda, uydagi jiyonlarimiz ishlik qilamiz degan niyatimiz bor. Shundan keladigan 4 so'm puliga yana ko'paytirib, xudo xolosa uy qilish niyat bor. Qo'shnimiz niyat bor. Bu kishi bizni ilhomlantirib turibdilar. Faqat qo'ng'iroqlashdik, birinchi kun ko'rib turmiz. Xudo hammani barakasini bersin. Rahmat. Aka, telefon raqamingizni manzilga aytib qo'ying. Buxoro viloyati G'ijduvon tumanidan birortasi telefon qilib o'rtangiz qiziqgan bo'lsa birorta odam. Akamda telefon nomerlarini yozib olinglar. 91 310-17-67 o'zim raqamim. O'g'limniki bor 91-448-388 91 yana 913-09-35 manzil to'liq aytib olaman. Manzil Qatag'an qishlog'i Beruniy ko'chasi desangizlar, hamma taniydi bizani. Shavkat ismi. Xudo xolisa Sherbek o'g'illari. YouTube'ga qo'yamiz bu ma'lumotni. Bemalol kelib mana chuvalchilarni ko'rib, o'rganib ketishlari mumkin. Joylar ham mana haqiqiy qilingan. Mana qilsa qilayotganlardan biz aytgandek mahsulot keldi deb o'ylaymiz. Sizlar xohlaganda chorak qilishga harakat qildik. Nasib bo'lsa yana berganamiz kamchiliklarimizni bu yog'ini ham taqlaymiz. Xudo xolasi. Muammo emas, katta pul so'ramayman bu qarajat. Faqat niyat. Yaxshi niyat bilan boshlansa, xudo xolasa ish zo'r bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.
Ana ko'rdilaring, oz bo'lsa ham shu sohaga oid bilimni mana Buxoro viloyatida berdik. Qolganini yana qiziqarlarga telefonda ko'ramiz. Xo'p, boshlanish emas dedi, oxir emas. Davom etamiz. Qancha qilyapsiz? Zap qilyapsiz? Ha, boshqa. Hurmat bilan tomoshabinlar, mana kvotada qolib o'zdik. Suvlar tushyapti. Kvotani napor bilan ko'rsatilmaydi, shunaqa yomg'ir qilib beriladi. Biz yon bo'lmaydi. Hozir bahorlar yo'q ekan. Mahallalarda qamish bor ekan, xudo xolasa hozir olib kelgan yetishdi. Shunda shu pullar tez qo'yadi. 70% 80% namlikda turishi kerak-da bu yozgi kunida. Ko'rsatilganda yaxshi bo'ladi. Mana ko'ryapsizlar. Bunaqa o'zini nafoqa qilib bo'lmaydi, nafoqa qilib bo'lmaydi. Ko'zga o'tirib qoladi. Qanchalar qilib beramiz. Hammasini soholni topib qo'ysalar bo'ldi. Har kuni oziqasini berib, suvini berib, har kuni suvini berib tursa bo'ldi. Ko'rlar uchun rahmat. Shu xayr qilyapman. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Kaliforniya qilichvolchilarini Buxoro viloyati G'ijduvon tumaniga qaysi mahallamanki? Qatag'on. Qatag'a mahallasiga olib keldik. Mana quvachilarda holati. Hop, mana ishchi holatda hammasi. Mana bu yerda oila. Mana bu yerda belbog'i borlar. Mana bu yerda belbog'i bor. Hammasi ishlayapti. Mana quvachilar. Oy, barakasini beraman. Yorug'da halo, shu ko'rinmayapti. Sahna bo'lsa hayr qilyapman. Yorug' qilishga hayr qildim. Salqin qilishga hayr qildim mana chuvalchilar holati. İşleyapti çuvalchilarimiz. Ko'rsatmasin. Hozir siroq hisob beramiz. Mana shunaqa joy qilishgan mana. Mana joy qilishgan. Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisiz? Xolasizmi? Mana chuvalchilar ish holatda. Mana o'rtadan ochib berdik. Oshlarga qo'yib chiqamiz. Hozir chuvalchilar toshiyapti. Yaşı tuş gördük.